Dunyoda muqobili yo'q mahalla tizimi. So'nggi yillarda mamlakatimizda aynan ushbu sohani yanada yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha mustahkam strategiya ishlab chiqildi. Davlatimiz rahbarining Olii Majlisga murojaatnomasida ham bu borada zarur ko'rsatma va aniq vazifalar belgilandi. Ya'ni birinchi navbatda har bir mahallada ehtiyojmand oilalar, ayollar va yoshlar bilan manzilli ishlash bo'yicha mutlaqo yangi temir daftar tizimi joriy etildi. E'tiborlisi o'tgan qisqa muddatda bu tizim orqali 527 ming fuqaroning bandligi ta'minlandi. Navbatdagi tashrif manzili bo'lgan Yunusobod tumanidagi yangi bog' mahallasida prezidentimiz dastlab aholi bandligi va ularning osoyishtaligi xususida so'z yuritdi. O'zini o'zi boshqarish tizimining jamiyat rivojidagi o'rni, bu borada birinchi galda hal qilinishi lozim bo'lgan masalalarga e'tibor qaratdi. Davlatimiz rahbari mazkur mahalla faollari bilan muloqotda yurt va mahalla tinchligida millatlararo totuvlik beqiyos ahamiyat kasb etishini alohida ta'kidladi. Albatta, mahalla tinchligi va obodligi juda muhim. Shu bois yangi bog' yashil hududlar ro'yxatiga kiritilgan. Ayni yo'nalishda amalga oshirilgan ishlar tahsinga sazovor va namuna olsa arzigulik. Ayniqsa temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarning muammolarini joyida hal qilish barobarida ularning bandligini ta'minlash ushbu yo'nalishda to'plangan tajriba boshqa hududlar uchun namuna bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Eng katta maqsadim mahalla raisini obro'yini ko'tarish. Hech qaysi davlatda bundaqa institut yo'q. Mahalla raisi prezident bilan xalqni orasidagi ko'prik. Hozir butun dunyoda raqobat ketyapti. Hamma o'zini xalqini o'ylaydi. Mening maqsadim men ham o'zimni xalqimni o'ylayapman. Nima uchun shunday qilishimiz kerakki, ertaga odamlar davlat borligiga ishonish kerak. Endi kabinetda qabul qilish emas, xonadonma xonadon qabul qilish kerak. Hokimiyat tizimi kim uchun kerak? Mahalla uchun kerak. Davlat kim uchun kerak? Xalq uchun. Mahalla kimning vakili? Xalqdir. Davlatimiz rahbari o'zining har bir fikrida odamlar bilan ko'proq muloqotda bo'lish, ularning dardu tashvishlari, orzu-istaklarini yaqindan bilish muhim ahamiyatga ega ekanligini ko'p bora ta'kidlaydi. Mahallani ichki iqtisodini ko'tarsak, dedi prezidentimiz, jamiyat o'zgaradi. Buning uchun esa barcha qatlamdagi mutasaddilar mahallama-mahalla, uyma-uy yurib fuqarolarga yaqindan ko'mak berishi zarur. Chunki vaqt ketyapti. Har bir vaqt oltinga teng. Tizimga mas'ul tashkilotlar va fuqarolar hamkorligida shu paytga qadar amalga oshirilgan izgu ishlar va o'rganishlar tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, yangi bog' mahallasi hududida ayni paytda 60 dan ortiq katta va kichik tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatmoqda. Davlatimiz rahbari bu ishlarni tumanning boshqa mahallalariga namuna qilib, ularda ham mavjud imkoniyatlardan to'laqonli foydalangan holda yangi ish o'rinlari yaratish va bandlikni ta'minlash zarurligini ta'kidladi. Hukumatli prezidentimizning Yunusobod tumaniga tashriflari davomida biz mana bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi va iqtisodiy kompleks tomonidan yangi bog' mahalla hududida demak xonadonboy ishlash tizimini biz ko'rsatib berdik shu yerda misolni. Ya'niki biz bilamizki bugungi kunda aholi bandligini ta'minlash ishsizligini demak bartaraf qilish eng ustuvor vazifa qilib qo'yilgan. Shu bois biz mana yangi bog' mahallasi xonadonboy yurish bo'yicha ya'niki bu yerda umumiy g'oya nimadan iborat bo'ldi? Shundan iborat bo'ldiki, doimiy daromadga ega bo'lmagan xonadonlar aniqlab olib, birinchi navbatda mana shu xonadon, mana shu oila a'zolari bilan ishlash va ulardagi demak oila a'zolarini mehnatga layoqatli bo'lgan qismini bandligini ta'minlash bo'yicha e'tibor qaratildi. Misol uchun agar raqamlarga ko'radigan bo'lsak, mana yangi bog' mahallasida biz alohida so'rovnoma o'tkazdik. Agar mana shu 171 xonadonga so'rovnoma o'tkazilgan bo'lsa, shundan 132-tasi, ya'niki 77% bugungi kunda juda bo'lmasa bitta u yerda doimiy daromadga ega bo'lgan oila a'zosi bor. Aniqlandi. Va yakunida bizni mana 39 ta xonadonda demak umuman demak o'sha doimiy daromadga ega bo'lmagan xonadonlar aniqlandi. Demak biz reja qilib oldikki birinchi navbatda ana mana shu 39 ta xonadon bilan ishlashimiz kerak va u yerdagi demak aholi bandligi ta'minlanmagan fuqarolarni aniqlab ularni birinchi navbatda ma'lumotiga qarab ularga o'zlariga mos bo'lgan sohada demak kasb topishlariga yordam berish yoki bo'lmasa bularni kasbga o'rgatish orqali bandligi ta'minlash bo'yicha ham choralarni belgilab oldik. Bizning yangi bog' mahallamizda aholimizni umumiy sonidan kirib chiqqan holda 3958 ta ayollar ichidan 30 yoshdan oshgan ayollarimiz o'rganildi. Ular 1950 tadan tashkil qilib, o'rganish jarayonida manzilli har bir xonadonga kirib 9 toifaga ajratildi. Muammolarni bartaraf etishda hamkor tashkilotlar bilan ishlar olib boramiz va bularni hammasini mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda yechimini hal etishga harakat qilamiz. Bandlikni ta'minlash bo'yicha qayta tayyorlov kurslariga jalb qilinmoqda. Bandlikni ta'minlash bo'yicha ayollarga tadbirkorlik yo'nalishida
o'quv kurslari tashkil etilyapti. Ularga mikrokreditlar ajratish bo'yicha banklar orqali hamkorlikda amaliy yordam ko'rsatib, ularni o'sha ta'minlash jarayonlari olib borilyapti. Kelgan yer ajratish ishlari ham hokimiyat tomonidan birgalikda o'sha tadbirkorlikni tashkillashtirib berish jarayonlarida biz ko'maklashyapmiz bularga. O'rganishlar tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, Yunusobod tumanidagi 63 ta mahallaning 49 tasi namunali. Muloqotda davlatimiz rahbari mutasaddilar oldiga qolgan 14 ta mahallani ham qisqa fursatlarda ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, hududlarga muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini olib kirish, infratuzilmani jonlantirish, shuningdek obodlik va ko'kalamzorlikka alohida e'tibor qaratish bo'yicha zarur ko'rsatmalar berdi. Prezidentimiz tomonidan 29 dekabr kuni Olii Majlis va parlamentga qilgan murojaatnomalarida prezident ko'p sohalarni qamrab oldilar. Lekin bularning ichida alohida mahallaga shunaqa e'tibor berdilarki, bu murojaatnomalarda o'zlari aniq va tayin nima ish bilan shug'ullanish kerak, qaysi ishni olib borishi to'g'risida aniq va tayin tizim yaratib berdilar. Mana shu bugungi uchrashuvda xalqi ichidagi dardini ochib berdilar prezidentimiz. Mana hozir vazirliklar, katta-katta korxona, katta hokimiyat vakillari, davlat korxona tashkilotlari endi quyi pog'onaga, ya'ni mahallaga kelishadi. Mahalla bormaydi u yoq. Ular mahallaga kelib, har bitta xonadonma-xonadon yurib, mahallabay ish olib boriladi. Bu nima degani? Bu o'sha xalqi ichida nima dardi bor? So'nggi paytlarda mana mahallalarda yoshlar va ayollar daftarini yurg'azish bo'yicha ko'rsatma berdilar va shu ko'rsatmalar asosida butun respublika bo'yicha shu ish yuzasida katta ishlar olib borildi. Va mana natijalariga ko'ra, masalan, men o'zimni mahallam kesimida oladigan bo'lsam, ayollar daftariga 2668 ta ayol kiritilgan bo'lsa, o'shandan 19 tasi haqiqiy individual muammolar aniqlandi. Bular qanday? Va ikkitasida, misol uchun, tibbiy yordamga muhtoj, uchtasi uy joyiga muhtoj, uchtasi to'rttasi ishga kirishi kerak, ikkitasiga psixologik yordam kerak. Bular hammasi aniqlashtirildi. Bu ham hammasi shu prezidentimizning so'nggi paytlarda olib borayotgan tizimlarini to'laqonli va haqqoniy natijasi deb bilaman. Bizning mahallamizga Milliy bank xodimlari biriktirilgan va biz xonadonma-xonadon yurib o'rganganimizda 10 ta fuqaroimiz o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullanish tashabbusi bilan chiqishdi. Endi mana hozir biz shu loyihani amalga oshirish ustida ish olib boryapmiz. Agar shu loyiha amalga oshsa, bizning mahallamizda 75 ta ishchi o'rni yaratiladi. Buning uchun bizning mahallamizda imkoniyatlar bor. Bank tomonidan ajratilgan kreditlarga hozir mana prezidentimiz yana alohida to'xtalib o'tdilarki, bu kredit ajratishda ayniqsa yoshlarga hech qanaqa muammo bo'lishi mumkin emas. Yoshlar va ayollar hozir birinchi o'rinda qo'llab-quvvatlanadi.